2024 yil bizga qanday noxush va kutilmagan yangiliklar tayyorlayapti? 4 muhim nuqta. Dunyo 2024 yilga ortiqcha nekbinlik bilan kirib kelmadi. Yangi yil uchun qilinayotgan bashoratlar har doimgidan ham tushkun. Ukraina va Yaqin Sharq urushlari, butun dunyo bo'ylab rivojlanishning sekinlashishi va shu paytgacha kuzatilgan eng rekord issiq havo bilan o'tgan 2023 yildan keyin kirib kelgan yilning endi halovat olib kelishiga ishonadiganlar soni ancha kam. Aksincha, ko'plab ommaviy axborot vositalarining yozishicha ahvol yanada og'irlashadi. Kamida oxirgi haftalar davomida bizni qurshab olgan an'anaviy prognozlar va bashoratlar shunday taassurot uyg'otadi. Bu bashoratlarning qay biri amalga oshishini bir yildan keyin bilamiz. Hozir esa 2024 yil uchun xavotirlarimizga asos bo'lgan bashoratlar ro'yxatiga qarab chiqsak. Dunyo aholisi baxtiga soya solayotgan asosiy tahdidlar. 2023 yildan meros insoniyatga tahdid solayotgan ikki asosiy unsur urush va iqlim o'zgarishidan tashqari, tahlilchilar va ommaviy axborot vositalari yana bir katta xavf haqida ogohlantirmoqda. U asosan g'arbga tegishli bo'lsa-da, uning asoratlarini butun dunyo o'zida his qiladi. Gap saylovlar haqida ketyapti. Bu saylovlar natijasida AQSh va Yevropa ittifoqida hukumat almashishi kutilmoqda. Natijada G'arbning Ukrainani dastaklash va Rossiya tomonidan bo'layotgan agressiyaga qarshi turishiga to'g'anoq bo'lish xavfi bor. Mutaxassislar dunyodagi barqarorlik va farovonlikning ortishiga to'g'anoq bo'layotgan omillardan yana biri iqtisodiy inqirozning chuqurlashishi deb aytishmoqda. Buning negizida inflyatsiyaning keskin ortishi va baland foizli kreditlar bilan o'tadigan yana bir yil yotganiga urg'u berishmoqda. Boshqa sabablar orasida AQSh, Yevropa ittifoqi va Xitoy orasidagi iqtisodiy urush va dunyo iqtisodiy o'sishi lokomotivi hisoblangan Xitoyning o'zidagi muammolar ham bor. Sun'iy intellekt esa ko'pchilikning fikriga ko'ra ham tahdid, hamda xaloskorlar orasida joy olgan. Allaqachon 21 asrning eng muhim ijodi mahsuli unvoniga sazovor bo'lgan bu texnologiyadan foydalanish tartiblari hali hamon ibtidoiy ko'rinishda. Shunga qaramay, u ham rivojlanishning hamda halokatning yashirin salohiyatini o'zida mujassam qiladi. Bashoratlarda sun'iy intellekt hamon kelajakdagi noaniqlar orasida o'rin oladi. Urushlar esa barcha taxminlarga ko'ra 2024 yilning asosiy tahdidi. Na Vladimir Putin Ukrainaga hujum qilib Yevropada boshlangan urushning, na Yaqin Sharqda Isroilning Hamas va Eron tomonida qo'llab-quvvatlayotgan boshqa guruhlar bilan keskin kelishmovchiliklarning tugashidan darak yo'q. Mutaxassislarga ko'ra, bu urushlar bilan bog'liq asosiy ikki xavf mavjud. Birinchidan, ularning har biri istalgan vaqtda keng ko'lamli mintaqaviy yoki hatto umumjahon mojarolarga aylanib ketish xavfiga ega. Ikkinchidan, xalqaro munosabatlarda harbiy agressiyaning oddiy holga aylanishi va G'arbning ittifoqchilariga yordam berishdagi imkonining cheklanganligi avtokratlarga qarshi lagerdagi raqiblarida o'ziga nisbatan bo'lgan ishonchning ortishini keltirib chiqaradi. Bu esa o'z o'rnida yangi urushlarga olib keladi. Eng dilni xira qiladigan taxminlarga ko'ra esa AQSh Rossiya bilan Yevropa uchun yoki Xitoy bilan Tayvan uchun to'g'ridan-to'g'ri to'qnashuvga borishi mumkin. Urushlar dunyoni qashoqlashtiradi. Ular allaqachon xalqaro savdodagi uzilishlarga, jahon iqtisodiyotining deglobalizatsiyasiga va urushdan keyingi xalqaro rivojlanish institutlarining degradatsiyasiga olib keladi. Agar yirik urushlar davom etsa, bu G'arbdagi migratsiya inqirozining kuchayishini va mudofaa xarajatlarining oshishi hisobiga ijtimoiy ta'minotning susayishiga sabab bo'ladi. Bularning barchasi aholi turmush darajasining pasayishi va siyosiy o'ng qanot kuchlar va millatchilikning yanada kuchayishiga olib keladi. 2024 yil uchun bashoratlar qisqacha shulardan iborat. Endi mutaxassislar va ommaviy axborot vositalari ikki asosiy mavhumlik, urushlar va saylovlar haqida nimalar yozganini tahlil qilaylik. Urushlar. So'nggi 10 yillikda dunyo 1990 va 2000 yillar boshidagi nisbiy xotirjamlikdan so'ng yana urushlarga sho'ng'ib ketdi, deydi xalqaro inqiroz guruhi ICG tadqiqotchilari.
Yomon o'rnaklar yuqumli deb yozadi ular. Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi, Amerikaning Iroq va Afg'onistondagi urushlari, Yaqin Sharq va Afrikadagi mintaqaviy yetakchilarning o'zaro kelishmovchiliklarini kuch va uzoq davom etadigan urushlar bilan hal qilishga ishtahasini ochadi. ICJ ekspertlari Putindan o'rnak olgan holda boshqa avtoritar rahbarlar mintaqaviy mojarolarni yirikroq dushman, asosan AQSh bilan proksi urush sifatida ko'radigan Eron kabi tashqi kuchlar homiyligida harbiy sarguzashtlarga aralashib qolishidan qo'rqadi. Rahbarlar mamlakat ichida muxolifat ovozini bostirishdan boshlab, qo'shni mamlakatlarga rasman bostirib kirishga o'tish xavfi 2024-yilda so'nggi yillardagidan ko'ra kattaroq ko'rinadi, deb yozadi ular. Urushlarni diplomatik yo'l bilan to'xtatishga urinishlar hamma joyda muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Urushni siyosiy maqsadlarga erishish vositasi sifatida qo'llayotgan davlat rahbarlari ko'payib bormoqda. Borgan sari urush vositasida maqsadlariga erishishiga hech kim to'siq bo'la olmasligi ishonch bilan qaraydiganlarning soni ortmoqda. Asosiy dahshat sayyoradagi ikki yirik davlat AQSh va Xitoy o'rtasidagi to'qnashuv. Bunga sabab esa Tayvanda saylovlar mo'ljallangan yanvar oyidayoq tug'ilishi mumkin. Bular haqida sal keyinroq batafsil ma'lumot beramiz. Hozircha 2024-yilda ehtimol berilgan mojarolar haqida qisqacha aytib o'tsak. Rossiyaning Ukrainaga qarshi agressiyasi borib-borib uzoq davom etgan vayronagarchilik urushiga aylandi. Yevropa va G'arbning bu urushdan charchaganligidan tug'iladigan asosiy xavf bu Kiyevga harbiy va moliyaviy yordamni to'xtatib qolishi. Yil oxirida Yevropa yordam paketiga Vengriya veto qo'ydi. Amerikada esa yordamni moliyalashtirish Kongressdagi respublikachilar tomonidan rad etildi. Yanvar oyida Yevropa Ittifoqi va AQSh hukumati moliyalashtirishni davom ettirishga qarshi qo'yilgan to'siqlarni bekor qilishga urinib ko'radi. Bu dastaklarsiz Ukraina qo'shni davlatni bosib olish uchun barcha resurslarni saflashga tayyor bo'lgan tajovuzkor yadroviy kuchga ega davlatga qarshi yolg'iz kurashish xavfiga tushib qoladi. Isroilning Hamas bilan urushning oxiri ko'rinmaydi. Bundan tashqari, bu urushning Yaqin Sharqda mintaqaviy mojaroga aylanib qolish xavfi mavjud. Bir tomondan AQSh Isroilni so'zsiz qo'llab-quvvatlayotgan bo'lsa, boshqa tomondan Eron uning dushmanlarini qo'llamoqda. Isroil allaqachon Suriya va Livandagi nishonlarni bombardimon qilmoqda. Yamanning Hutilari g'arb savdo va harbiy kemalarini o'qqa tutib, jahon savdosiga putur yetkazmoqda. Sudan, Yaman, Myanmar, Somali, Suriya, Nigeriya kabi davlatlardagi boshqa qurolli to'qnashuvlar hamon davom etmoqda yoki avj olmoqda. Mutaxassislar 2024-yilda ularning soni yanada ortishidan xavotirda. Portlayman deb turgan vaziyatlardan biri Armaniston va Ozarbayjon o'rtasidagi qarama-qarshilikdir. Tog'li Qorabog'dagi g'alabadan keyin Boku o'z muvaffaqiyatlarini mustahkamlashga va Ozarbayjonning asosiy qismini o'z eksklavi Naxchivan avtonom respublikasidan ajratib turuvchi arman yerlarini bosib olishga harakat qilishi mumkin. Xuddi shunday xavotirlar Efiopiyada ham bor. U yerda ichki dushmanlar ustidan qozonilgan g'alabadan ilhomlangan prezident Abiy Ahmad yana qo'shni Eritreya bilan urushsiz qo'lga kiritish mumkin bo'lmagan dengizga chiqish huquqi haqida eslatib qo'ydi. Sahel mintaqasidagi mojarolarga barham berilgani yo'q. Mali, Niger, Markaziy Afrika Respublikasi va Burkina-Fasodagi vaziyat nihoyatda beqarorligicha qolmoqda. Gaitiga esa Keniya politsiyasi boshchiligidagi xalqaro kontingent istalgan vaqtda kelishi ehtimoli bor. Ular Gaitini nazorat qilgan va 2 yildan ortiq vaqt davomida o'zaro kurashib kelayotgan gangsterlardan mamlakatni qaytarib olishga harakat qilishyapti. Dunyo yetakchilari o'zaro kelisha olmasliklarini hisobga olib, sodir bo'layotgan voqealarning jiddiyligini tushunishlari, chegaralarni kuch bilan o'zgartirib bo'lmaydi degan umumiy ishonchlarini amalda isbotlashlari, mojarolarni hal qilish va aybdorlarni javobgarlikka tortish uchun yangi kuch bilan harakat qilishlari, boshqaruv kuchini esa qonga bulg'anganlarga emas, fuqarolarga topshira olishlari dargumon deb yozadi ICJ tahlilchilari. Bizga esa faqatgina bu yil eskisidan ham battar bo'lmasligiga umid qilish qoladi. Saylovlar
Kirib kelgan 2024-yilni allaqachon demokratiyani sinovdan o'tkazish yili deb nomlashmoqda. G'arbning yetakchi gazetasi Financial Times ta'kidlaganidek, demokratiya tarixida hech qachon bir yilda bunchalik ko'p saylovlar bo'lib o'tmagan. 2024-yilda 2 milliardga yaqin odam yoki dunyodagi saylov yoshidagilarning yarmi saylov uchastkalariga borishadi. 2024-yil demokratiyaning Afina gavjum maydonlarida tug'ilib, adolatli va teng huquqli dunyoga sababchi bo'lishiga qadar bo'lgan uzoq yo'lida muhim bosqich sifatida tarixga kiradi deb umid qilishi keladi odam. Ammo bu dargumon ko'rinadi deb yozadi Financial Times. Hozirgi saylovlar dunyo miqyosida antiliberalizm kuchaygan, mustaqil institutlar zaiflashgan va yoshlarning saylov institutidan xavfsalasi pir bo'lib chayib borayotgan bir kayfiyat ostida o'tmoqda. Demokratik saylovlarda g'alabani qo'lga kiritib olgandan keyin huquq va erkinlikning bo'g'ilishi, Financial Times ta'kidlaganidek, Vengriya yo'lida tahdidlar mavjud. Aholisi ko'p bo'lgan rivojlanayotgan demokratik davlatlar Hindiston, Indoneziya va Meksika aynan mana shu yo'ldan borish xavfi bor. Ularning barchasida bu yil saylovlar bo'lishi kutilmoqda. 2024-yilning mart oyida Rossiyada Putinning navbatdagi prezidentlik muddatini aniqlaydigan saylov bo'lib o'tadi. Bu jarayon saylov kategoriyasiga shartli ravishda kiradi, chunki voqeaning haqiqiy demokratiyaga hech qanday aloqasi yo'q. Rossiyada muxolifat tugatilgan, sud, saylov qo'mitasi va parlament Kremlga bo'ysunadi. Ochiq ommaviy bahslar va so'z erkinligi uchun jinoiy javobgarlikka tortiladi. Tayvanda yanvar oyida bo'lib o'tgan prezidentlik saylovi mamlakat demokratiyasiga ichkaridan emas, balki tashqaridan bo'ladigan tahdidlarga sabab bo'lmoqda. Xitoy nomzodlarning retorikasini diqqat bilan kuzatmoqda va agar g'olibni separatist deb topsa, chora ko'rish bilan tahdid qiladi. Qo'shma Shtatlar mamlakat xavfsizligining kafili sifatida harakat qilar ekan, har qanday favqulodda holatda agar vaziyat keskinlashsa, dunyodagi ikki yetakchi harbiy va iqtisodiy kuch o'rtasidagi ziddiyatga aylanib ketish xavfini tug'diradi. Biroq demokratiya taqdirini hal qiladigan dramaning asosiy sahnasi erkin g'arb dunyosida ijro etiladi. Noyabr oyida Qo'shma Shtatlar prezidentini saylash bo'lib o'tadi va 450 million aholilik Yevropa ittifoqida iyun oyida saylov natijalariga ko'ra Yevroparlament va Yevropa ittifoqi rahbariyati o'zgaradi. Agar Donald Tramp g'alaba qozonsa, Oq uyda yana oxirgi saylovlarda mag'lubiyatini tan olmaydigan, ichki siyosiy dushmanlardan o'ch olishga va Kapitoliyga bostirib kirgan tarafdorlariga marhamat ko'rsatishga, muhojirlarni haydab chiqarishga, iqlim o'zgarishiga qarshi keng ko'lamli dasturni bekor qilishga va eng muhimi, Qo'shma Shtatlar tashqi siyosatini o'zgartirib, uning g'arb davlatlari uchun xavfsizlik kafili roliga tahdid qiladigan siyosatchi davlat boshiga keladi. Yevropada esa o'ng qanot populistlar kuchaymoqda. Ular ehtimol Yevroparlamentda va Yevropa ittifoqining ayrim mamlakatlari hukumatida vakillar sonini oshirar. Bu esa Yevropa ittifoqining iqlim o'zgarishiga qarshi kurash va ijtimoiy tenglikni targ'ib qilishda g'arb yetakchisi sifatidagi roliga putur yetkazadi. Nahot hech qanday yaxshiliklar kutilmayapti. Bashoratlarga ko'ra yo'q. Ammo Taqvim 2024-yilning yozi hech bo'lmaganda urushlar va inqirozlar haqidagi qiyin xabarlar oqimini vaqtincha bo'lsa ham kamaytirishni va'da qilmoqda. 26 iyul kuni Parijda 33-chi yozgi Olimpiya o'yinlari ochiladi. Undan oldinroq esa 14 iyun kuni Germaniyada Euro 2024 futbol chempionati boshlanadi.